Otalardan ham, onalardan ham xafa bo'lganman men. Nimaga, nimaga so'ramanglar, baribir aytmayman. Meni bolaligim bolalik deb o'tmagan. Ha? Endi bir ismi tanib, dugonalar bilan o'ynayman desam, onam, "Hey, ko'chaga chiqib o'ynama, er olmaydi seni. Dasturxonni burchagida o'tirma, er olmaydi seni. Hay, qattiq kulma, er olmaydi seni. Uzun ko'ylak ki, ersiz qolib ketasan, er olmaydi, ersiz qolasan deyib, mana miyaga o'tirib qolgan ekan mana shu 12 yoshimdan boshlab. Ersiz qolmay deb shunday bir qisilib o'tganman-da bu. Bolaligim bolalikdek o'tmagan meni. Ya shu qiz bola 19 ga yaqinlashaverdimi, qo'rqaverar ekan. Tezroq er kelsa-yu, tiyib ketsa ekan-da shu. Osha 19 20 dan oshiverdingizmi? O'zi hamma gap qilaverar ekan. O'tirib qoldi anaoni qizi. Joy chiqmaganda kim? Kimga sochilarga keldinglar? 20 dan oshdi-ku, qarib qoldi-ku. Ko'chada ham yuramaysiz. Qiz bola ota uyiga mehmon degan gap bor ekan. 20 dan oshdimmi, men otamdan qochib yurganmanman. Shu otam ishdan kelsa burchak-burchak ovqat ham yemagan ekanman. Otam meni ko'rmasin deb. Ko'rdimi? Bo'ldi. Ana qizing nima yerga tegmayapti? Ha? Ey xotin. Nima ana qizing yerga tegmayapti? Bir gapi bordir-da. Bir narsa bo'lsa qara xotin. Onamni ham qo'rqitgan, meni ham qo'rqitgan. Shu meni otam ko'rmasin, deb men 27 yoshimda yerga tegdim. Tasavvur qilyapsizlar, men 7 yil otamning uyida lishni yashab qo'ydim men. Azob, azob sizlar, men zahib kulyapsizlar men. Ko'chada ham yuranmasdim. Ana Nurnazar akani o'tirib qolgan qizi. İşga ketaverasiz, qaltirab qolasiz. Bilasiz o'zi qo'ni qo'shni nima deyotganini. Ey bechara, yerga tiyammatdi. Ey bechara, ersiz qolib ketdi-da. Nima bo'ldi? Xo'p, mana yerli ham bo'ldikcha zo'ranmasakan bu yer degan narsa. Muammodan qutilar, Ey muammoni o'chog'iga tashab qo'yar ekansizlar-ku. 5 yil uzog'i bilan mana sizga qilib yashaysiz. 5 yil. Undan keyin Eringiz uchun siz bir eski matodek gap ekansiz. Shunday. Erkaklar, ha bildik, eskirgan ekanmiz. Ha, mashinalaring eskirib qolsa almashtirasizlarmi? Ha? Ruli eskirsa, yirtilib ketsa kojalari almashtirasizlarmi? Ha? Inomarkani rulini qo'yib qo'yasizlarmi? Inomarkani saka diskilardan qo'yasizlarmi? A qo'yinglar ayollaringiz ham yoqmagan bir joyini almashtiringlar. Hozir zamon zo'r bo'lyapti mana. Kosmetologga borasizlarmi, xirurgga borasizlarmi? Oboringlar, xotinim menga yoqmay qoldi aka shu. Ayrim mana qovoqlari osilgan, mana yuzlari osilib qolgan, mana osilganlari borda shuni mana ko'tarib, mana qilib berish iloji yo'qmi denglar oborib. 15 kunda ichida 40 dan oshgan xotinlaring 18 yosh qiz qilib beryapti. Xarajat qilinglar, yangilanglar xotinlar, to'g'rimi? Mana qovog'ini oldiryapti, yuzini ko'tartiryapti, burni to'r burchak bo'lsa 3 burchak qilib beryapti. Ha, mana erkak, mart erkak shunday qiladi. Bormi? Bormi shunaqa xotinim nima o'zim yevroremont qildirib kelaman deydiganlar? Yo'q. Bir ikkita Otaxon hangamasini eshitib qoldim. Qarang, yosh xotin yoshartiradi, qari xotin qari qiladi deb qarang, gapni qarang. Hech kim erkaklar ayblamayapti-ku, mana erkak meni qaritdi, mana erkak meni yevdi, mana erkak chochlarimni oqartirdi deb ayollardan chiqmaydi bu gap. Hammaga mana erkaklardan chiqadi. Shunaqa yoshiga uylansang, yoshgina bo'lasanmish. Ha, yoshiga uylantiramiz. Yosh qilib qo'ying oldin, tushundingizmi? Ya? Sizga tekkanda yoshginamidi? Yoshginasi kerak bo'lsa menga telefon qilinglar, men kosmetolog nomerini beraman. Chotki qilib beraman. 15 kunda mana basharani orqaga tortib, lablarga botiks urib, zo'r qilib beradi, to'g'rimi? Biz ayollar mehrga mehr bilan javob beramiz. Sizdan ugina, bizdan bugina. Assalomu alaykum.
Sahnada Şeynaxon, Dinara Banu. Qo'shiqlarni buzishda, parodiya qo'shiqlarini ijro etishda davom etamiz. Demek hamma yaş kefet dilimiz, Lady Show'umuz devam etadi. Qo'shtigadi, qo'shtigadi. Qo'shtigadi. Bu vechirda mazza qilib o'ynalmagandim. Voy, ana kelin keldi. Ostonaga bosh urish kerak. Ostonaga emas, olsin jonini tizzalariga bosh uradilar. Yo'g'i, qani, egiling, egiling. Egiling. Ana. Voy, ana bo'ldi, bo'ldi. Turing, turing, turing. Endi bemalol joylashinglar. Men hozir kelaman. Nima bo'ldi? Nima bo'ldi? Nima bo'ldi? Ebi. Xunik ovozlar chiqarmang. O'zi bora mana shu olsingiz uncha menga yoqmadi, to'g'risini aytaymi? Ko'zi shakasaday, shakasaday bo'lib turib, to'yxonani borib tippisini chiqarib yubordi. Voy, u unaqa o'ynalmadim deb. Davradan chiqmadi. Hamma qistir-qistirni yig'ishtirib oldi o'sha. Cha chatoq ekan. O'zi borib, bilib-bilib ishingizni qiling. Tushundingizmi? An oyijoningizga xop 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 deb turing, bo'ldi. Ikkita tuqqandan keyin bilganingiz qilaverasiz. Uningni ochar. Aql o'rgatib, buri yurasa belimmi?
özüm bilemem. Vay Uli. Ha. Nima bo'ldi? Nima nima bo'ldi? Oh ana. Vay krem qolib ketdim. Ha ha. Vay vay. Ha. Qornim ochib qolib ketdi. O'shanga shuni to'rttirgan shuni olib shuni har chiqib yeb tashladim. Men qo'rqdim, kuyov bola bir shapat qo'yib yuborarmikan. Ey, nimaga dasturxonga bir besh barmoq, bir ani qaziq qarti qo'yib qo'ymaydi? Kim? Kuyovda qurimsoq. Kuyov maslı deki mana olsunlaringizni urib ketgan ekan. Bo'laveradi, bo'laveradi. Kechki uyda edi, tuxum qorib beramiz, tuxum qorib beramiz deb shunda jonimdan to'ydirib yubordi. Qilasmasa gul qo'yib qo'yibdi oldinglarga. Ha, shuni aytding, hamma joyi gul yeydigan narsa yo'q. Ko'rdingizmi? Gap olib qochmang. To'yda shuncha pul tushdi, chiqaringlar. Qancha qistir? Qanaqa pul tushdi? Qistir-qistir tushdi yurasi. O'ynadingiz, oling bu yoqqa. Voy, olsiniz yig'ib oldi hammasini. Zaks qo'yib, mana fata ko'ylagini yarmini biz to'laymiz. Cho'zing bu yoqqa dedi. Bo'g'izda olaymi, o'z berasmi? Voy, tovba. Mana bor. Shuni yig'dim hali ham, yig'maganimda-chi nima bo'lardi? Tovba. Mana bu cho'g' ekanmi? Shunday qarar, 150 ming deb. Voy, qarang pismiqligini, umam naqa turdi? Umam naqa turgan ekan. Qani? Ikkita ko'zi menda. Voy, o'lay. Kech maqsadan chiqaring, chiqaring. Yelib yuguruvdim. Ey, men yechvaring, xo'y yechmayapti. Ye? Oh, o'ta u nima kerak bu? Qaysi o'ta? Mana buni o'ta u nima kerak bu? Voy. Bu o'ta emas, chimildiq bu. Mas chimildiqmi? Voy! Kirib yotib olaymi? Yotishga hali bor. Ha? Asta kiring, kiring. Asta, asta, asta. Keldim. Asal deysizmi, yong'oq deysizmi, pista bodom qizimlardan olib keldim aynan. Voy, siz bor-u dunyodagi eng yaxshi ovskas. Ha. Charchamadingizmi? Voy, mazza qildim, charchasam gapni yelib yugurib, to'y mazzada, to'yga yetkazsin hammamiz. Men o'yladim, siz rus o'ynadingiz-u. Shu to'yni xarajatlarni chiqarib oldingiz. Raqqosi qari desam, siz ekan-da raqqosi. Yo'q, to'ba qildim. Deng, ay bizlar tarafda to'y qilsa, mana kuyov taraf o'ynaganligi kelin taraf qistirish kerak edi. Qistirmadinglarmi? Qurimsoq ekansizlar lekin hamma gapirdi shuni. Yo'q, bizda shunday. Yo'q, yo'q, biz qistirdik. Siz ko'rmagansizdan bitta ovsiningiz bor ekan bunaqa. U yig'ishtirdi-da, biringlar qo'y, biringlar yig'ishtirar ekansizlar. Endi mana bor tovog'im, kel tovog'im deganlari deb mana kelinni olib kelgani borganlarda borgan odamlarga hammasiga boshdan oyoq sarpo qilish kerak edi. Sizlar bir bitta-bitta ro'mol berib qo'ydinglarda. Mayli, mayli endi keldinglar mana biz tomonga quda kelganda bizlar ham qilishimiz kerak edi. Olib qo'yuvdik. Chibaxmal, sochiqli ro'mollar, kavushlar. Voy, yaxshi paplillarda 4 metr, 4 metr ob qo'ydik. Voy, endi sizlar qilmaganlaringdan keyin biz yana qaytarmaymiz-da endi. Eshitdik-ku, chibaxmallaringizni kuyib qo'ygan ekan hammasi. Shularni bizga bermoqchi ekan, sezib qoldik dadam. Paplin degan esa 1,5 metr ekan. Uni yuvsa 1 metr bo'lib qoladi. Qo'y. Ha? Yo'q, men och ekansizlar, lekin mayli, endi kelinimiz unday nazarlardan xudo asrasin. Voy, keliningiz bor-u, mahallamiz oldi kelini. U keliningiz ko'chada yurgan payti bor-u, hech kim ko'chaga chiqa olmagan. Yo'q-e. Hamma katayga kirib ketgan. Xubalan takanda, duxubalan, bizga kakra shunaqa kelin kerak edi. O'shada, o'shada. Voy, hali hammasi oldinda. Hali meni qaynisini bor-u, sizni duxingizga o'tkazadi. Menimi? Ha. Meni duxiga o'tkazadigan hali onasini qornida inan ketay. Ha, xavotir olmang. Chimildiqqa kirishimdan oldin kuyov bilan duxlab qo'yganman. Voy, qanday oldingiz? Sir. Hey, hozirgi sirqlarga ham bir hayronsin. Men hoz qarangchi, nima bo'ldimi? O bir tuxum-tuxum qormaysizlarmi? Sizlar mahallangizda tovuqlar qisir qolganmi yo? Ochib qoldingizmi? Aylanay. To'yxonada yemadingizmi? Dasturxonga to'kib qo'yuvdik hamma narsani. Yesangiz o'lasizmi? Aylanib ketdi. Oshlari g'ichirlab yotibdi, yarim pishmagan. Mana isirig'i ham yonmay yotibdi, qarang bular. Yondi, yondi, xayriyat. O'zlariga o'xshab. Bismillahir rahim. Managi, managi uzunladi, managi qisqa bo'lsin, tili qisqarsin iloyim. Kelgan kelinimizning qadamlari qutlug' bo'lsin. Alla bolamlab keyingi yilda beshiklar olib kelish nasib qilsin. Ha, ana ana kelin bola yetakchi ko'taring. Ha, ko'taring.
Aynanıp gitti. Buldu, buldu, buldu. Oçurayım, buldum. Sırık yanmayı, onu kirlendi, külayı var. Aynanıp gitti. Nereye çıksaydı, ne kadar? Neydi, vanne var, vanne de yuvas. Ha, buldu, buldu. Aynanıp gitti. İtahtı kütarın. Yok, biz kütargemiz. Bul, bul, bul. Şimdi kus kirgen bulsa, kütletti. Hemen, uzun. Vay, ana, kiyav kili yaptı. Vay, kiyav kili yaptı. Kiyavlarda paygambarlar söyle ki, aylanıp gidiyorlar. Yürüşlerinden, yürüşlerinden, ay, özüm aylanıp gitti. Vay, vay, vay. Vay, uli. Hayacan, hayacan. Vay, kiyo bulandırışın karayın, ampamman. Vay, slow ding. Polvonimiz bizi kinjamiz bular faqat kitob o'qishni yaxshi ko'radilar. Insta o'qimagan, instalari qolmagan, universitetda ham o'qigan. Faqat kitob o'qiganmi? Sizlarki nima o'qiydi, gazetami? Yo, bizi faqat telefonda o'qiydi. Telefonda, internetda o'qiganda. Ashuda. Men o'xshatdim kuyovini. Shohjahon Jo'rayevni o'xshatdim. O'xshayman. O'xshaydi, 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 o'xshaydi. Yo, unaqa chiroyli emas ku, jinnimiz. Yenge? Kelinimiz tayyor bo'lgan bo'lsalar. Voy, hozir, hozir, kuyov. Kuyov bo'ladigan o'zingiz. Makka, makka mana. Tushuntiring. Kelin kelyapti, kelin kelyapti. To'xta, kelin chiqmak, kelin chiqishidan oldin aytgancha. Urf-odatimiz bor. Oq sirtda yirting kuyov bola. Kuchingizni ko'rsating. A! Di? Voy. Voy. Nima, yirtiq bu? Biz kuyov bola qiynalmasin deb o'zimiz yirtib qo'ydik. O'shanga ovora bo'lmang, ovora bo'lmang. Kuyovni o'yladigan, bo'ldi, bo'ldi. Oching, yaxshilab oching mana. Bo'ldi, oching hali. Otvar, otvar bo'yingizni-ku. Mana-ne. Yaxshilab jinashtirib. Hali otishni bilmasa, endi qanday otarkin? Bilamiz, bilamiz. Ana kelindi, oching, och. Voy, qani kelin poshsha. Ana qani. Egilib, egilib, yarim kirgan. Ahay. Topishdi, topishdi, aynan. Rosa boqilgan ekan kelinimiz, aynan. Qani o'tiringlar, o'tiringlar. O'tiring, qani kuyov bola, o'tiring. Qani kelin posh, o'tiring. Voy. Kuyov o'tirmaydi. Qani bu oilada kim ustun bo'lishini aniqlab olsak. Voy, oyoq bosdi. To'xtanglar unda. 1, 2, 3 deganimizda kim birinchi bu bossa, oilada shuni aytgan degan bo'ladi. Tayyormisizlar? Birga, birga sanaymiz. Aha. 1, 2, Uç! Malatiz. Oyun. Mayli, mayli, mayli. Uka canım, uka canım. Bugünce o bassın. Ertadan o'zingiz bosaverasiz. Kuyovlar, o'tiring, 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 o'tiring. Voy, kuyov o'tirmayapti. Kuyov bolaga Barchinoyda qizimizni berdik. Yana plastikiga 2 million ham tashlab beramiz. Har oymi? Kelin bolamizni importni mashinalari bor. Uni nima qilasizlar? Mayli, bir haftada moyka qilib beramiz. Moyka yuvib berasiz, yuvib berasiz. Ha, Malibu beraman. A, bo'ldi. Malibu berar ekanmiz. Voy, o'tiring, o'tiring kiyo, o'tiring. Malibumi, Tahoyimidi? Ey, nima ishi bor Malibom, Tahoyonim, bari minishni bilmaysan-ku, o'tir. O'tir, o'tirma. Voy, kiyo bola, o'tiring, o'tiring. O'tiravering, yanga. Voy. Urf-odatlarimizni qilib olsak. Ha, ha, ha. Oyna qaratib, uzrami, oynanib kelinglar. Ha, oynani olib keling. Hamisha bir-birlaring bir ko'zda ko'ringlar deb. Hayotinglar yorug' bo'lsin, shunga mehr bilan, muhabbat bilan bir qaringlar-chi. Qarga, birga qarasin. Birga, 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 birga. Sinmayapman. Sen nereye katorin? Kanı kiyo bulup bırak bırak. Uzige birin, uşlep ana kısa. Bana uşlep koyayım. Yenge, kulağım korum yap bakın. Bak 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 Vay uli. Ey avladı, avladı, uruklu bu sen. Bana o kiyo bulup bırak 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 Uylar bolaga tursun. Voy iloyim aytgani kelsin. Endi nima qilaman? Mana yo qo'ying bo'ldi ana. Urf-odatimiz shunaqada qo'ying, aylanib ketaylik. Endi bitta-bittadan yeb olinglar. Qani, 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 qaramay turing. Yo, yo, qaraveraylik, nima qildi qiziqda bizaga endi. Voy. Voy, xuddi siz yerga tegayotgandek hayajonlab o'tirishingiz qarang. Voy, o'zim katta qilganman-da. Men kelin bo'lib kelganimda 5 yoshli o'g'il edi. O'zim cho'miltirardim. Oling, oling, yeng-yeng. Qarang, endi mana boshqacha yedi. Voy, aynan-ne, aynan-ne. U malladis ko'rdingizmi? Voy! Oqib ketdi. A,
Mana ko'rdingizmi? Sizning o'rningizda bo'lganimda kuyov balani boshiga qo'yib yorardim. Aqlingiz ishlamasa ekan, qarang. Yanga? Ha? Yanga jonding. Ana endi navbat bilan mana kuyov bola, kelin bolaga shirin choy ichirsinlar. Bir xoplamsiz, bir xoplam. Ha, bular. Bering, tiqilib qoldi kelin bola. E, xop. Shakar choy, shakar choy bo'lganda kichigina. Mana bu toza asal, haqiqiy asal. Bundan qo'rqmay yeyveringlar. Oldin kuyov bola o'zingiz bir chinakam yalangda keyin kelin bola. Oqiz dizey, mana ega oqiz dizey. Tushakka ham oqiz dizey. Kim tozalaydi bularni? Oqizmay, yey. Oling endi kelin bolaga yalating. Asta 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 asta. Asal yaxshi-da. Asal yalating. Voy asal yeganmi bu bola? 5 sinfgacha. A yedirin faqat o'zingiz yeb yotibsiz. Kuyov bola, oy uli. Ey, qo'lingiz bilan yalatasiz, aynan. Ha. Biz qaramay turamiz. Og'zingiz kattaroq oching. Asal. Kuyovni o'zi yalasam kuch bo'ladi-da. Voy uli. Uzr, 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 uzr. Azgina, azgina, uzr. Ma o'rgatganmiz, o'rgatganmiz. Tili bir qarich. Qani, qani, o, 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 o. Qani, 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 qani. Voy, sog'. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Ana, hayotlari shirin, asalday shirin bo'lsin, shirinlanib ketdi. Endi yeb bo'lgan bo'lsa, ha. Xoli qoldirsak, ikkalasi. Xoli qoldiramiz, aynan. Biz o'zimiz sekin xonaga o'tib, birpas poylasak, ana, kutsak. Hamma. Qani, iloha amin. Qo'shganlaring bilan qo'sha qaringlar iloyim. Baxtli, taxtli bo'linglar, bola chaqalaring mo'l ko'l bo'lsin iloyim. Ser farzand, ser davlat bo'linglar. Unib o'singlar, mahalladagi eng oldi oilalardan biri bo'linglar. To'linglar, omin. Allohu akbar. Ha, kelin shoshilyapti. Ha, uzr, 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 uzr. Yanga qayerga? Qutlov bo'lsin, qutlov bo'lsin. Yanga ketasizmi? Ha. Yanga ketmang. Ye, ye, ye. Yetagim qo'yib. Etingni qo'yib yuboring. Bo'ldi. Sizning ishingiz boshqa. Tushuntirganmisiz? Bu yoqqa keling. Toy bola. O'zim o'rgatdim-ku, nima hali qilaman. Esingizdami? Eshagari chaqsa, hop, deng yugurib kelaman o'zim. Xo'p. Tiring, tiring, tiring. Yuring. Mayli. Yanga bekor ketdingiz-da. Kiring. Kiringlar ichkariga. O'zi biladi qaynisini. Yanga. O'tiring. Ha? O'tiring. O'z o'tiring. Yo, o'tiring, sizdan bo'lsin. Ana. Ana. Bilasizmi? Meni bobom. Meni bobomni bobosini bobosi. Aha. Meni bobomni bobosini bobosi urushda qatnashgan. Voy. Urushda qatnashgan. Shu mo'ylov, soch shundan meros. Keyin jangda bir kuni bobom ketayotgan ekan, oldidan bir askar chiqib olib, birga bir jang bo'lganda. Shunda bobom bas kelib, haligi jangchini boru, yer tishlatgan. Aha. Yangam. Menga qarang, nima tarix eshitgani keldimmi? Yangam aytdi, kelinni ko'nglini ol deb. Kecha esimdan chiqib qoldi. Yangam aytdi, maqsini yetishish kerak ekan. Maqsi? Haligi boylangan molda ipini yetishdi bilaman. Lekin siznikini qanaqa yechaman? Yeching. Mayli. Yesaga cho'ramiz-da. Bitta masini yechib qo'limizdan kelmaydimi? Ey. Oyog'im o'zi bu. Ey. Ey, ey, qo'y varide. Bir biqa. Ey, masimi bu o'zi? Masimi o'zi bu? Yo, oyog'im nima bu? Yetilmadi. Mas yetishi ham bilmaydi. Qaychi yo'qmi? Yo'q. Kesamiz. Nimani? Qaychini? Ha? Masini? Hay, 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 hay. Boyadan beri urush haqida
gapirib yotibsizlar. Qiladigan ishlaring yo'qmi? Baqirmang. Kuyov bola? Bila tortinishyapti. Qudajon, bular ikkalamiz kuzatib qo'ysak, kimildiqqa kirishsa, turing, aylanib ketay. Qaynuka turing, aylanib turing. Indamay, makkam, mustahkam, qo'rqmang, maxuring. Ehtiyot bo'ling, egilib-egilib. Yangi maxsin yecha olmadimda. Maxsin? Maxsin muhim emas, aylanli. Ey. Keling, o'tiring, o'zimizdan gaplashaylik. Bir qo'shiq aytib laparaytaylik, qo'ying. Ha, qadimgidek. Qo'ba qildim. Aytamizmi laparlarda? Ha, aytaylik. Helila yorim uyg'onsin. Helila yor, helila. Sochlari belga to'lg'onsin. Helila yor, helila. Rumolingni qo'y aqqa. Helila yor, helila. Hazilingni qo'y aqqa ey, helila yor, helila. Hazilingni qo'y aqqa ey, helila yor, helila. Qayna meni o'ldiradi. Nimaga o'ldiradi? Aniq. Allergiyasi bor uni. Asal ko'p yeb qo'ydi-ku. Yana yisa keyin ko'p miqdorda oshib. Ha? Voy. Ketinglar. Men sizlar qo'rqayapsiz deb o'ylabman. Bir pas o'tirib turinglar, jim turinglar-chi. Voy. Get back. Voy. Nima bo'ldi? Qaynukajon, nima qiling? Qaynisingil? Jim turing bir pas. Yanga ketmang. Voy, buning. Ay, 03 ga telefon qilaylik-a. Yo'q, o'zi kelishib oladi, kelishib oladi. Er xotinning urushi, dokromal qurishi, bildingizmi? Voy, qimir, voy qimirlayapti. Voy, qayga ketamiz? Voy, biz ketmaymiz. To'g'ri yo'ldi. A, kelin salom qilamiz endi, aynan. Chiqinglar. Tayyormisizlar, chiqinglar-chi. Kelinglar, kelin salom aytamiz endi, aylanib ketamiz. Qani, qani, qani. Ha, tayyor bo'lib qoptilarmi? Voy, tayyor, tayyor, tayyor. Tup, kelinga qo'lim tolib kelaman. Patni tutib kelinga qo'lim tolib keladi. Uylari bolaga to'lsin deb beshik olib kelaman. Uylari bolaga to'lsin deb beshik olib keladi. Mabodo kuyovga suvning havo kerak emasmikan? Yo'q. Kuyov chiqing, aylaning, chiqing. Kuyov keling. Endi nimadir qilmadingizmi? Keling. Oyog'ingizga keling. Voy, joy sog'lommi? Butunmi? Ha, sog'lom. Yaxshimisiz, omonmisiz? Sal ana kelin bolaga yaqinroq o'tirasiz. Qani bir kelin salom qilsak. Biz boshladik, boshladik. O'rtaga gilam tashladik. Qabul aylang qudajonlar, kelin salomni boshladik. Rahmat. O'ng gapirib bir kulgan, ko'p ayollar bilan yurgan. Salom, salom, yor, yor. Kelin salom, yor, yor. Qabul aylang erkaklar, sizga salom, yor, yor. Usma qo'yib kerilgan, o'g'il tug'ishga eringan. Salom, salom, kelin salom, qiz tug'arlarga ko'p salom. Ibi ulay deydilar, shurdanakni yeydilar. Salom, salom, yor, yor. Kelin salom, yor, yor. Qabul aylang buxoroliklar, sizga salom, yor, yor. Ana. Otdim, otdim, otmadim. Payshanba kuni qochmadim. Salom, salom, kelin salom, ayollarga ko'p salom. Yashang, yashang. Kulib xandon yuringlar, Lady Show'ni ko'ringlar. Salom, salom, yor, yor. Kelin salom, yor, yor. Qabul aylang muxlislarimiz, sizga salom, yor, yor. Yana salom, yor, yor. Ming bor salom, yor, yor. Kiyo bolaga salom aytmaydilarmi? Aynan. O'zingiz aytdingiz, o'zingiz aytdingiz. Kiyoga salom. Yigitlar ling lohroq. Yanga? Uzr, adash. Haqiqat aytaman-ku, men bilasiz-ku. Men yigitlarning sardori, kelinimiz xaridori. Salom, salom, kelin salom, kiyov turaga salom. Olsin joni. Manmanlikka yo'ymasangiz, sizga yana birgina iltimos qilsak. Qan-qan-qan. Olsiningizga o'zingiz bir kelin salom qilsangiz. Olsin joni, endi siz olsinami, siz opasiz. Rostdanmi? Ha, aylanib ketay. Hamma xizmatlarimni yilib yugurib qilganga salom, salom.
olsun selam, en güzel olsun ge selam. Ana. Şimdi aylar kibirler, kilen çalları kigen. Şimdi kudanı kigen, utamız. Bilesler mi borganımızı, nümünümüz oğa birşti. Yine keçer gibi, ne yapıp kayıp kimelik? Ha. Hiç bulmazsa kiyo bala ge hala, dinleşin kizir, kalın gilem. Biramız. Bo'ldi. Ket chiqar yuringlarchi. Malibu ham o'sha odam? Ha, endi boringchi Malibu yo Matiz bo'lar bo'lmasa. O'tinglar.